bo'ladi, chiqamanda 1-2 soat battle o'ynab. Salomu alaykum, salomu alaykum. Bo'yinlar qalaysizlar? 12'de qilamiz. 12'de qilamiz. 12'de. Bile mende ham svet o'chib qolgan, bile svet yonmayapti bile. Svet nimaga yonmayapti? Uyinga 1-2 svet berib yuboraylikmi? Svet qaytdi. Kechagi bola. Qazi. Kechagi brat. Ana Azizni mazasini qochirib qo'ydim mana. Azdi mazasini ochirib, tog'larimiz. Tog'larimiz qatti biz tog'larimiz ham, biz tog'larimiz ham. Uzib. Landan. Ma bos. Bos. Bitta bosinglar o'g'ilar. Bugun soat nechida erta bosinglar aka. Tojikistonda bo'laman, xudo xolasa. Ahmad aka rahmat. Nasib bo'lsa Tojikistonda bo'laman, do'stlar. Aka. Kechagi brat ham Umar aka ekan-ku, kechagi brat ham. Safcha aka, ma Umar aka. Onasiz o'zimiz tog'ay-ku Umar aka, Umar soqol rasmini qo'yib qo'yardi TikTokda. Biznes padishga qilardi menga onasi uchun. O'sha odam ekan, bila kecha yarashib oldik biz tog'a bilan. Yarashsin ham senga qarshi uradi jolatuvmi? Ya, urmaydi bizga qarshi. Bizga qarshi urmaydi urat. Sardor kelibdi deb xursand bo'ldim. Meni so'kib qo'yding ukajon dedim. Men aytdim, "Ya aka, bir qoshiq qonimizdan o'ting" dedim. Do'stlar, go! Bosti bitta. Yakdi udar. Mana bosadi o'zi. Do'stlar, bu yerda faqat podarka tashlasa bo'lar ekan, like bosilmay ekan, like bosib bo'lmay ekan, do'stlar. Bitta oliy ma'lumot. Like bosib bo'lmay ekan. Assalomu alaykum, salom alaykum. Bitta padalissa do'stlar, bitta padalissa. Senda senga yozayotganlar menga ko'rinadimi, aziz? Qara, sariq yozuvdinglar senga, ko'k yozuvdinglar menga. Bittasi yozibdi Sardor akani qaydaligini so'rab, qayerga kelishini bilib bering. O'zimga o'tib yozing aka. O'zimga o'tib yozing, aka. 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 Mana Ferrari-chalar ham padarkami yo nimadan chiqadi bu? U odamlar kelyapti, po'moma, odam keladi, tepadan vazavas, shavashash, patak-patak-patak qilib odamlar yugurib keladi. Ferrari-chalar, bir bolachalar chiqdi. Vertolyotlar kelyapti, bilan. Vertolyotlar, traktorchalar. Sardor og'ziga bir hazzi deydi. Sardorni qoshi qolmadi, yo'q, qoshi. Ay, bilan. Aziz gazini bosing, bo'lar, aziz. U buni, onasi siki nima chiqdi, bir bolalar chiqdi deb o'qib yetibdi, tevadan. Bir bola chiqdi. Assalomu alaykum. Seniki ham yo'q-ku, sen ham yutqizing-ku kecha. Betta men olganim yo'q, sen ham olding, men ham oldim. Men ikkinchisini ham olishim kerak edi, sibasa qilib yubording-ku. Ya, qotib qoldi, qotib qoldi. Mana bugun hozir qilib beraymasam, qotib qo'ygan, qotmayapsan. Endi kechagi ishda edi, u kechagi ish, kechada qolib ketdi-da onasi. Ay, bilad. Bilad, juda ya. Yoramiz, yoramiz hali, yoramiz do'stlar. Bu yerda ham xudo xolasa ishimiz davom ettiramiz. Ko'pda qana yaxshiliklar qilgan bo'lsak, bu yerda ham shundan yaxshiliklarga yuramiz. Begolayevdagi bo'lim bitta ikkita onayniski, bitta qarasam bitta qiz bilan emchagini ko'rsatib o'tiribdi onayniski. Blok qilmas ekan emchak ko'rsatsa ham. Yo'q, emchak ko'rsatsa blok qilmaydi. Ye, onasiki emchagini ko'rsatib o'tiribdi, yobana urat biladi. Assalomu alaykum dedi. Assalomu alaykum. Charchagansizmi? Zo'rmisiz? Aziz. Ha.
ağzını. Aziz man. Kalbi olardı. Hadi boş kaç hadi Aziz. Keçe Madine diyanı bor eken Mette. Madine. Yutup durup kolum döp bir hapsi de. Ay pelerin yapan buldu. Yutup durup kolum döp eser dedim. Geç artinde kılamazsam. Öp yaptı çök. Salom aleyküm. Bana Pablo Tog'a geldik. Pablo Tog'a. Umaraki geldik. Bugün Pablo Tog'a bunu uzun uzun kömdür varmazı bu meydi. Sen ben keçe geliştim. Menge karşı olmaydı şimdi. Geliştim. Uzun uzun kömdür varmazı bu meydi. Kabristan gibi var bir gün yotar da bu. Kabristan gibi var. Bu şey. O bana toparımızda tutken Tog'a gelip obuna buluyla. Dostlar 72.